Hop, akalar, bizdan ko'pchilik so'raydi, солнцезащита ni arzon nechi pul akalar deb. Hop, sizlarga, akalar, arzonini umuman tavsiya qilmaymiz, chunki bo'ldi, qo'yaman. Chunki arzoni, akalar, standartdan ham o'tmash ehtimoli katta. Keyin standartdan o'tadigan bo'lgan taqdirda ham sizlarga umuman foyda bermaydi. Chunki unda issiq ushlash qobiliyati vaqtinchalik bo'ladi. Sizlar torttirganinglardan keyin suvdoni torttirganinglardan keyin shu paytda o'zida effekt ozgina bo'lishi mumkin, qanchadir foiz, lekin u quyoshga chiqib bir 10 kun, 15 kun deylik. O'zimizdan oldin tortib ko'rganmiz, shunaqa arzonini so'rashaverganda shuni hisobiga, akalar, arzonini umuman tavsiya qilmaymiz. Солнцезащита qildirsanglar, ozgina puldan qochmasdan yaxshisidan qildirsanglar, xudo xolisa sizlarni xizmatinglarni вечный qilib beradi. Keyin солнцезащита almashtirishim kerak degan muammo bo'lmaydi umuman, xudo xolisa. Biz bunga ham, Chazor mashinasiga ham, xudo xolisa, солнцезащита ni Doda Xo'jasidan qilyapmiz, originalini. Любой mashinaga standartdan o'tadigani bor bizda, akalar. Xudo xolisa, bemalol aloqaga chiqib kelsanglar, ishlarni professional darajada bitkazib berishga harakat qilamiz, akalar. Sekin bismillah deb o'ta аккуратный holatda bo'lyapti. U pastiga ko'rayotgan bo'lsanglar, mana ip solganmiz. Ha, umuman ichkarisiga suv o'tish holatlari kuzatilmaydi. Shunaqa gaplar, akalar. Sekin qaranglar tinaligini buni. Xudo xolasa originali shunaqa shaffof, o'ta ham tiniq ko'rsatadi. Mana umuman tuman degan narsa yo'q. Mana quyosh tushyapti. Xullas, shunaqa gaplar, akalar. Kelaverasizlar, солнцезащита xizmatlari kerak bo'lsa aloqadamiz. Nomerlarni pastga qoldirib beraman.